Assalomu alaykum va rahmatulloh akalar, ukalar, yaxshimisizlar? Charchamadinglarmi? Hozir bir ish bo'ldi. Darsga bordim bugun chorshanba. Darsimizda Muhammad Yusuf degan ukamiz bor edi. 98-yil ukamiz. Toshkentlik o'zi, Shayxon Tohirdan eski ona Haslimon masjidlari turib turadi. O'rtada Namanganda bo'lib qolib, bir darsga borolmagan edi. Ukamiz sal bemorlanib qolibdi. Hozir domla aytib beryapti shu narsani. O'zlarini til bilan udam bola ham o'zi ham aytib beryapti, bemorlanib 2 kunda og'irlashib qolibdi. Tushiga og'irlashgan ko'rinadi. 3-kunida tushiga payg'ambarimiz alayhissalom kiribdi. To'g'ri shu holatdami? Payg'ambarimiz alayhissalom kiribdi. Kirib Muhammad Yusuf bilan birgalashib, yur bolam deb qo'lidan yetalab payg'ambarimiz alayhissalom Muhammad Yusufni Baytullohga borib Baytullohda birga tavof qilishibdi. Baytullohda birga tavof qilib, oxirida 7-chi tavofdan so'ng piyolaga o'xshagan idishda u bolaga suv beribdi. Tili chuchulanib qolayotgan ekan, tutilib qolayotgan ekan. Shu suvni ichgan, 3 borani tugatgan ukamiz edi. Qur'onni 3 borasini yod olgan edi. Mana shu suvni ichgan yaxshi bo'lib qolasan inshaalloh deb beribdi. Keyin 30 bora Qur'onni tezroq xatm qilsin. Qur'on to'yingga o'zim kelaman. Deb Rasulimiz alayhissalom aytibdi, ummatimga aytgin. 3ta ularga meni vazifam bor, ummatimga aytgin debdi. Mana shu o'tgan hafta 4 kun, 5 kunda bo'layotgan ish. Birinchi vazifa yetimlarga qo'l ochiq bo'lsin. Ikkinchi vazifa bevalarni, yo'qsillarni holidan xabar olib, ularni ko'nglini shod qilsin debdi. Ikkinchi vazifa salovat bilan istig'forni ko'paytirishsin deb orqasidan yana yetim miskinlarni, yo'qsillarni, bevalarni qo'llarini ochiq qilishsin, ularni holidan tez tez xabar olib turishsin. Ummatim ichida yetimlar qiynalyapti, ularni holidan xabar olsin. Deb bizga vazifa qilib topshirib ketib payg'ambarimiz alayhissalom Muhammad Yusuf o'zi ukamiz tili bilan aytib beryapti. To'g'risi eshitganimdan beri o'zimda emasman, top borib darsni oxirida aytib berdi. Domla ikkalasi yig'lab aytishib berdi, akalar bardavom bo'laylik, rasululloh buyuryapti endi, bardavom bo'laylik, qattiqroq mehnat qilaylik. Biz qilayotgan ishlar rasulullohga manzur bo'lyaptikan deb umid qildim inshaalloh. Avvalo alloh so'ng rasulullohga mahbub bo'lyaptikan. Ummatim orasida yetimlar qiynalyapti dedi. Nima deyishga hayron bo'lib qoldim akalar, ukalar, do'stlar, iltimos qilaman, shu ne'mat xudoyim bizga berdi. Rasululloh 1-2-3-4 kun oldin kelishi vazifani bizga beryapti. Biz bari assalomu alaykum sinfdoshlar, yaxshimisizlar? Sizmisizlar hammanglar? Mana shu bolani gapini tasdiqlayman, lekin bu bor gap bizani xolamlarni qizlarini quda taraf qarindoshlari deb qo'yluvda turishadi. Hozir qo'yluvda o'sha ya'ni jiyanim bilan bitta do'st tutingan bola, haqiqatda o'nglarida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam kelganlar. Shunaqa voqealarni gapirib berishdi. Endi xolamni qizlari borib keldilar, menga yetib berdilar o'sha yerdan. Endi men o'zim bora olmadim, eshitdim, lekin taniyman u bolani. Payg'ambarimiz o'nglarida kelgan, ana payg'ambarimiz kelyaptilar, salom beringlar, salom beringlar desa uydagilari hayratda qolgan. Hammaligi boshida ishonishmagan. Endi chorshanba, payshanba bu voqea bo'lgan. Chorshanba kuni bolani ruhini payg'ambarimiz olib chiqib ketganlar, Makkaga olib borib kelibdilar, jannatlarni aylantirib kelibdilar. Payshanba kuni kelgan ruhi juma kuni o'ziga kelgan zo'rg'a bola, badani ruhsiz qiynalgan ozgina bo'lib o'tdinglar, endi noto'g'ri tushunishgan.
boshida tushunmay qolishgan nima bo'lganini, keyin domlalar kelib hammasini tushunib yetgandan keyin bola sekin sekin juma kunidan уже tilga kirib gapirish boshlagan, nimalar bo'lganini, nima qo'ygan, payg'ambarimiz aytganlar, shu mani gaplarimni yetkazinglar, Solihon domlani, Solihon domlada gapim bor deganlar, xalqqa yetkazsin bitta gaplarni deganlarda, u Solihon domlani o'ziga aytaman degan u bola jiyanimizni. Solihon domlani chaqirtirishgan, Sardor Rahimxonni chaqirtirishgan. Payg'ambarimizni mana Sardor Rahimxonni mani o'g'limdek ko'raman debdilar. Sardor Rahimxonni tilga olganlarda buni qilayotgan amallardan hammanglar o'rnak olinglar deganlar. Shunaqa deb tushuntirishdi bizaga. Lekin Sardor Rahimxonga men bitta oq ot podarka qilganman, lekin uni o'zi hali bilmaydi deganlar. Lekin mana o'zi kvartirada turar ekan, o'zini uyi yo'q, lekin yetim yesirlarga uy beradi. Hozir qayerdadir dom qurayotgan ekan katta. O'sha dom quryapti, o'zini uyi yo'q deb o'sha jiyanimizga tushuntirganlar. Lekin Sardor Rahimxonni chaqirtirishgan, juma kuni yetib kelgan 20 minut ichida. Haqiqatda hammaga biroz bo'lib chiqqan. O'zini uyi yo'q ekan so'rashsa, lekin dom qurayotganini tan olgan, bu gaplarni eshitib sirasi qo'yib kelib o'sha yerda qo'y so'ydi Sardor Rahimxon. Solihon domlani chaqirtirishdi. Ali jiyanimiz Solihon domlani adinli bir xonaga olib kirib ketib, sizga mana shunaqa gaplar tayinladilar, 2-3 ta gaplar yetar ekan, xalqqa yetkazar ekansiz, payg'ambarimiz aytdilar degan Solihon domlaga tushuntirilgan. Hamma o'sha yerda yig'ilib, hamma ko'pchilik bo'lib ketdi, odamlar tumonat bo'lib ketdi darrov. Sardor Rahimxonni qilayotgan ishlaridan xursand ekanlar. Ko'pchiligi aytganlar, mana shu yetim yesirlarga, bevalarga qaranglar, qiynalishmasin deganlar. Keyin bu yerda o'zimizni qarindoshlarimiz to'g'rida ham gap bo'lgan, o'tib ketgan g'ofir aka bilan ham bordilar, o'shalar ko'ringan jiyanimni ko'ziga. Man uni Akmal degan o'g'illari bor, shu jiyanimiz bilan do'st tutingan, man Akmaldan xavotir olmayman deganlar. Endi gap ko'p bo'lgan, lekin haqiqatda shu gap bor bo'ldi. Mana o'tmani mana shu o'tgan chorshanbidan payshanbaga 2 kun ichida bo'lgan, juma kunidan bola o'ziga kelib gapirib berishni boshlagan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, 1-2-3 kun ichida, lekin sekin sekin esingdan chiqishi boshlaydi bu gaplar deganlar. Qanaqadir yig'i keldi o'zimga, yig'i keldi. Chidolmay odam aytdilar, chiqib qol dedilar. O'zimiz o'g'ib o'tirdik. Keyin chiqdim. Bu yoqqa chiqdim o'zimni xonamdan. Chiqdim qanaqadir. O'zim bilmayapmanda. Keyin akam keldilar. Akam kelib qo'rqib ketishdi. O'zim eslayman, gapirolmayapti dedim. Nima o'zi? Hali ham sal bor. Gapirolmay qoldim, keyin dam solishni boshladilar. Dam solishni boshladilar, Qur'on o'qishni. O'sha unda payg'ambarimizni ko'rishni boshladimda man. Bu yerdan kelib turdilar, men o'sha bu yoqqa yotib qoldim. Akangga aytdim, turing, salom bering, payg'ambarimiz keldilar dedim. Birinchi endi aloqasiroq deb o'yladilarmi, unaqanaqa qilmadilar. Keyin ikkinchi marta aytdim, kel turing, payg'ambarimiz keldi, salom bering dedim. Akam salom berdilar. Payg'ambarimiz vaalaykum assalom, qo'ri o'g'lim deb o'n ikkilariga urdilar. Akam qo'rilar deb 12 yoshlarida tugatganlar. Keyin o'zi gapirayotdilar menga, men gapirolmayapman. Menga qarab. Keyin bandalarni, odamlarni gunohi bo'ladi, men bilan gaplasha olmaydi dedilar. Alloh izni bilan sizni gunohingiz to'kamiz, xudo xohlasa gaplashasiz dedilar. O'ng qo'lim mushadilar, hech bo'lmasa sezmadim. Undan ko'p ham bitta ushlab ozgina turdilar, o'zi keyin gapira oldim ularga. Gapirishni boshladim. Orasida odam domlani olib yana ketgan ekanlar. Mani ahvolimni ko'rib qo'rqib ketdim. Payg'ambarimiz aytdilar, otizlarga manga aytyaptilar, man akamga aytyapman.
adam yetarkansiz, shoshilmay kelaverarkanlar, yaxshi ekanman, payg'ambarimiz aytyaptilar dedim. Akanga, akam, adamga qildilar eski. Oraz o'zi ular telefon qilib olib, keyin payg'ambarimizga gapirishyapman, sizni olib ketaman dedilar. Aylantiraman deb qo'limdan ushlab chiqib ketdilar. Birinchi bu Makka bordi. Birga tavof qildik. Aynan. Tavof qilib siz qarindoshlaringizni chaqiring dedilar. Men Sardor akiz bilan chaqiraman dedilar. Sardor Rahmon. Tavof qilib bo'lib ikki rakat namoz o'qidik. Hatto qorda o'g'lim siz imomligiga o'ting dedilar. İmamlığı o'tkizdilar, ikki rakat namoz o'qidi. Namoz o'qib bo'lib, orqamizda bo'lgan qarindoshlarimiz turadi, hamma tanishlar. Ularning orqasida o'zi yana payg'ambarimizga o'xshagan nurli odamlar anaqasini ko'rsa bo'ladi, o'zi yuzlari hech ko'rinmaydi. Nur. Keyin buvim, o'tgan buvim, bu mani o'g'lim, o'g'lim o'g'li deb o'sha yerda hammaga tanishtirdilar mani. Xursand bo'lib pechanamni o'pib keyin bitta kafe sovg'a qildi berdilar. Bu dilla jannat kafeti dilla. Yedirib qo'ydilar o'zlari o'tdi. Keyin ovqat sovg'a qildi payg'ambarimiz o'sha yerda qanotli ovqat, chiroyli. Unga o'tkazib jannatga olib bordilar birinchi. Jannatni ko'rsatdilar, o'zi eslolmayapman. Uni gapirgan gaplari qasrni ko'rsatdilar, qasr eslolmayapman. Aytganlarini eslayman. Katta qasr dedilar. Man qasrlarni ichida eng kattasi dedilar shu qorilarniki dedilar. Bu katta qasrda qorilar yashaydi dedilar. Qorilar man bilan qo'shni bo'ladi dedilar. Endi 3 kunda esidan chiqadi dedilar. Hamma bir kun uxlab turgandan keyin esidan chiqaradi dedilar. Sizni yaxshi ko'raman, 3 kun esingizda turadi dedilar. Eslab yotasiz dedilar. 3 kun yotdim de. İki gün bunlar gapiramadım ben. Oyak kolum ben işlemedim ama. Sütte yottum fakat en neyse gün gapirip yürüp hali hem tırımda bağırı salı var. Bunlar kinal olmasa. Ki o şey cennet kursu böyle otta ki ikisi toga vardılar. Kattı tog. Ortasını kursdular. İkisi toga ortasını şuttan dediler. Yacut mevcut çıkardılar. Buttan dediler. Qiyomat yaqin dedilar. Siz yetkizing dedilar. Qiyomatni yosh qorilar orqaga suradi dedilar. Yosh qorilar. Yosh qorilar orqaga suradi. Shuni ummatlaringga yetkizing dedilar. Faqat yaxshilik qilishsin dedilar. Uchta toifasini aytdilar yaxshining. Birinchi o'rinda dedilar. Yetimlarga yordam qarash. Mani bolalarim dedilar yetimlar. Ikkinchisi qiynalgan kambag'al. Uchinchisi bechora dedilar. Bu dunyo dedilar. Sizlar yashayotgan dunyo yaxshi yashashga emas dedilar. Faqat yaxshilik qilishga dedilar. Boylik insonni yaxshi yashashga emas, yaxshilik qilishga beriladi dedilar. Insonni shayton kuchli, nafs kuchli bo'lgani uchun aldanib qoladi dedilar. Faqat yaxshilik qilinglar dedilar. Haqiqiy boylik jannatda dedilar. U yerda beriladi dedilar. Haqiqiy boylik. Eng katta gunoh Allohga xush kelmaydigan gunoh zino dedilar. Ehtiyot bo'linglar. Imkoningizlar bo'lsa uylaninglar dedilar. Bo'lmasa ro'za tutinglar dedilar. Bo'lmasa ro'za tutinglar dedilar. Keyin hamma yo'lni ko'rsatdilar, 3 ta odamga salom dedilar. Vazifa berdilar. Sardor Rahimxon dedilar. Juda yaxshi ko'raman men dedilar. Mani o'g'lim dedilar. Ular mani bolalarni qarayotdi dedilar yetimlarga. Ularga ham osoq qildilar. Mani otimni, akasini. Bu Sardor akangizga xabarni berasiz. Keyin Muxtor Ali. Muxtor Aliga salom aytqizing dedilar. Keyin Solohon domlaga, 3 ta odamga. Xudo xolisi Sardor akam keldilar, salomlarni aytqizdi. Solohon domlaga zang berib salomlarni aytqizdi bitta. Muxtor Ali qoldi. Keyin o'tdan chiqib charchadingiz o'g'lim, qora o'g'lim deb o'ng qo'llarini suv ichirdilar.
o'ng qo'llarida suv ichirib, bitta xurmo yig'izib, ro'za tutqazdilar. Bu sizga shukrona ro'zasi dedilar. Shukrona ro'zasi dedilar. O ro'zani tutdim bir kun. Keyin kechalardan olib va'da berib ketdilar. Qora bo'lasizlar. Xudo xolisi qora bo'lasiz. Men o'zim kelib oxirini tugatib beraman dedilar. Shuni va'da qilaman sizga deb ketdilar. Uydagilar ichi bo'yicha 10dan 3 yarimgacha gaplashibman. Past ovozda anaqa bo'lgan eshitib olmagan. Keyin ketayotganlarda rosa yig'lanman. Ketayotganlarda o'sha 3 yarim, 3 atrofida ekan. Tepamni o'tirishdi. Shunaqa keyin ketdilar. Keyin 2 kun, 3 kun yotdim. 2 kun oyoq qo'lim chilamadi. Og'izda sal-sal gapiraman. Tushunarli. 3-chi kundan sal gapirdim. Hozir ham bari sal bor. Ana tutilib qolibdi. Harflar chiqish qiyin bo'libdi. Sekin yaxshi bo'ladi dedilar. Bandalarga yetkazadigan vazifa shu dedilar. Sizni gapingizga dedilar. Shaytonni kuchlilik ishonmaydi dedilar. Ko'nglida borli farishtasi bor. Iymoni borli ishonadi. Siz yetkazing vazifa shu ishonmaganlardan xafa bo'lmang dedilar. Shunaqa yaxshilik bo'ldi aka. Hamma xursand o'tirishibdi. Faqat yaxshilik qilishimiz aytdilar. Yosh qorlarni ko'paytiringlar dedilar. Katta gunoh bo'ladi nonni aytdilar. Harom yemanglar dedilar. Harom yurmanglar. Halol yeb, halol yuringlar dedilar. Endi orada ancha gap bo'ldi, shu o'zimiz vazifalar berdilar. Shular. Shuna ovozlari chiroylilardan qulog'im 3 kun, 3-chi kundan og'riydi, og'rib yotdi qulog'im. Ovozlar shunaqa shirali, uni qog'oz yo'y chiqdi, eshitmagan. O'ng qo'lim o'shaganlari bir kun shunaqa ishlar turdi, o'zim ham bildim, uydagilar ham aytishdi. Faqat burnimga qo'yyotibman qo'limni. Xillar. O'sha ikkinchi kundan hali ketib qoldi deb aytibman. Shunaqa o'ka. Faqat yaxshilik qilinglar. Ayablar. Xolisa. Yo'g'i. Harom yeyishdan, yomonlardan o'zingizni asranglar dedi. Eng katta gunoh qilgan odam boylik ishlamaydi dedi. Boylikni ham faqat yaxshilikda, yaxshi yo'lda ishlatishga, faqat yaxshilik qilishga chaqirdilar. Ustodamga salomlarini aytdilar. Xudo xolisa bitta Abror akam qolilar qolganlarga salom yetkazdi. Qo'y so'ydi, qo'y so'yishimiz aytdilar Sardor akam bilan, Sardor Rahimxon. Birga yakshanba kuni qo'y so'yib, o'sha tarqatiladigan joyga tarqatdi. Ular ham juda xursand bo'lib ketishdi. Yaxshilikda bo'ladi, aka. Xursand bo'ldim. Sizlarga yetkazish vazifamiz bilan. Rahmat shunchalik. Sababchi bo'lib yetkazdingiz. Endi orada odamlar kelyapti. Qarindoshlar ham. O'sha eshitgan. Ko'ziga qarab ham bilasiz, ishonmagan odam qanaqaligini. O'sha bekor ketmagan ekanlar-da, o'sha xafa bo'lmang deb. Siz eting dedilar, men ko'ngliga solaman dedilar. Iymoni kuchli, taqvosi kuchli edi o'zi. To'g'ri yo'lga tushadi dedilar. Qachon bo'ldi? Forshanba kunidan payshanbaga o'tar kechasi o'ka. Bir hafta qolmadi. Yo'q, bir hafta emas, bugun dushanba. Ertaga bir hafta bor. Payshanba kuni, juma kuni, shanba kuni yotdim. Shanba kuni kechqurundan sal yurishni boshlab,
kuchkirdi. Dushanba kuni, yakshanba kuni keyin o'sha ancha yaxshi bo'lib qoldi, ham yurdim o'zim. Ungacha qo'lim ham, oyog'im ham umuman ishlamadi. Qimirlamadim ham. Yotdim faqat. Xudoga shukr, ancha yaxshi xolos. Tilim sal qoldi. Qur'on o'qisam, yaxshi o'qiyman. O'zim ham shunaqa narsani gapirib bersam, o'ziga sal til ketadi. Uyda o'tirsam, gapirsam ham yaxshi. Shuni eslagandan keyin sal baribir til bor. Xolasi ham yaxshi bo'lib qoladi. Yaxshilik qilishga harakat qiling, o'ka bizda ham. Shu Sardor akam bilan biz ham. Hozir yaxshi ko'raman dedi Sardor akam. O'g'lim dedilar. O'zimni qarasangiz ham ancha foydalar tegyapti, ko'rsangiz. Yetimlarga ayniqsa. Chuqur qurib berdilar. Qurilyapti hali. Abror aka, abror muhtaram. Ular menimcha bu yerda emaslar. Xudo xolasa kelsalar ularga ham o'zi 3 ta odamga vazifa berdilar-da. O'zi kelsa hammasi qaror o'zligiga yetolmay. Endi omonat gap, uni hech kim aytmayapman. Vazifaligisi bor. Opa-omamizga yetkazib qo'ying, salom bilan, rahmat bilan o'zlariga yetolmiz. Bitta Abror Muxtor Aliyev bu yerda emas eshitdi. Xudo xolasa. Ularga ham yetkazamiz.